Dildor opa, mana xullas hozir ko'rsatib beraman, xudo xohlasa. Beraman, xudo xohlasa. Так. Mana bu yerga поиск ga yozasiz. Tepada burchakda mana поиск. Hop, Farg'ona deb mana topib qo'yganman tayyor. Xuddi shu gruppa, o'z xohlagan viloyati gruppasini topasizda. Keyin mana bunda kirasiz. Bu tepada anaqa turibdi, nuqta turibdi, hozir ko'rsatib beraman. Так. Uni nuqta o'shanga bosasiz. Shu nuqtaga bossangiz mana bundoq chiqdi. Va birinchi D ga ezasiz, поиск ga. Hop, endi mana bu yerda xohlagan odamingiz bor mana. Ayubxon 7-kuni kirgan ekan. Bu yaqin o'rtada kiradi, bundan bosasiz. Odinaxon turibdi. Bu ham 7-kuni kirgan. Shunaqa qilib mana xohlaganingizni tanlab chiqaverasiz. Просто eng yaqin orada kirganlar u mana bu yanvarda turibdi, Safiya turibdi, yanvarda kirgan. Uni tanlamay qo'yaverasiz, u yaqin o'rtada kirmagan. Karol mana amalatni mana bunday qilib bosib chiqasizda. Mana. Keyin mana qo'shishga ezasiz. Qo'shishga ezib mana endi o'zingizni kanalingiz mana birinchida turibdi. Shunga bitta bosa, bitta o'kni bossangiz bo'ldi, odam qo'shilaveradi. Xuddi shunaqa qilib yana xohlaganingizcha 50 ta odamni metga qilib olasizda, keyin bemalol qo'shaverasiz.